Qizlar, qaranglar, biznikiga kim kelibdi. Kallamushni o'zi. Xo'sh, xush kelibsan, Tumanova. Nima bo'ldi? Tumanova, kimnidir kutyapsanmi? Topaymi? Balki bu yigitingdir, a? Voy, kechir, esdan chiqaribman. U o'lgan-ku. Nima xohlaysan? Qizlar nima xohlaysan deb so'rayapti. Bilasanmi, Tumanova, hech qanday alohida narsa kerak emas. Yoki hozir sen tizzalab o'tirib, hammadan kechirim so'rab yalinasan, yoki haligi sen bilan anavi dugonangni ahvoli Бы за ними, но мне тут не так холодно. judayam yomon bo'ladi.